O'rtoqlar, xullas, Feruza Normatovani to'yiga biza fotosiga kuyov bilan kelin ismini yozmoqchi emasmiz. Emasmiz, iltimos, man aytyapman. Taklifnomada ism bor, to'yxonada ism bor, monitorda ism, hamma yoqda. Anu даже kelin anu fotihada tarqatiladigan коробочка lar ustida ism bor. Yo'q, qaysi- Fotoga nima kerak? Yo'q, qaysi Ism dizayner o'ylab topdi uni? Bilmayman. Endi bizaga ham заказ Lekin qilishadi jim bo'lib shunaqa. qolibsiz, qaysi kim o'ylab topgan bo'lsa ham unaqa qilmang, sharmanda. Shuncha joyda ism bor-ku. Yo число larni ham yozib qo'yishyapti Yo, fotoga. Manimchacha, yozsa odamlarni esida turadi ismi deb o'ylasa kerak. Iltimos, eslashmasin o'shani. Shunaqa qilmanglar. Kimdir topganda, mayli. Yo'q, yaxshi emas. Balki originali zo'r chiqqandir, keyin qalbakilar xunuk bo'lib tarqab ketdi. Balkim. Balkim. Balkim biz chiroylisini balkim ko'rmagandirmiz. Balki ko'rmadik. Ko'rsatinglar shuni, ko'nglimiz joyiga tushsin. Bo'ldi, mana.